Qur'onda ruh haqida qanday ma'lumotlar bor? Hayotda ruhi qo'lladi, otasining ruhi yordam berdi kabi so'zlarni eshitamiz. Shunday bo'lishi mumkinmi? Avvalo, ruh haqida haqiqiy ta'limotni, haqiqiy islomiy tushunchani Qur'oni Karimdan olamiz. Qur'oni Karimda ruh haqida asosiy qoida quyidagi oyat karima hisoblanadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Yas'alunaka anir ruhi. Qulir ruhu min amri robbi va ma utitum minal ilmi illa qalila. Bu oyat karimaning ma'nosi shuki, sendan ey payg'ambar ruh haqida savol berurlar. Aytgin, ruh Rabbimning ishidir. Sizlarga ilmdan faqat ozgina berilgan xolos. Demak, shu oyat karimaning ma'nosiga binoan ruh haqidagi haqiqiy ilmni, ruhning haqiqiy mohiyatini, uni nima narsa ekanligi va asosiy bilimni Alloh taoloning o'zi biladi. Bu Allohning ishi. Boshqa narsalar kabi inson bilimi nihoyatda ruh haqida ham chegaralangan. Allohning ilmiga nisbatan insonning ilmi nihoyatda qisqa, sayoz va kichik hisoblanadi. Ayniqsa ruh haqida. Inson balasi moddiy narsalar, ko'z bilan ko'riladigan, quloq bilan eshitiladigan, qo'l bilan ushlaydigan, burun bilan hidlanadigan yoki til bilan tatib ko'radigan narsalarni osonroq o'rganadi. Bularni tajriba qilib, juda ham nozik joylarigacha ham ilmi o'ssa, tushunib borishi mumkin bo'ladi. Ammo ruh kabi bunday moddiy bo'lmagan tabiatning sirtida turadigan narsalarni inson haqiqatini bilishi nihoyatda qiyin. Shuning uchun bundan narsalarni haqidagi bilimni Qur'on va sunnatdan olgan ma'qul. Shu Qur'onda kelgan narsaga, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislarida kelgan ma'lumotlarga ishonish bilan chegaralangan nihoyatda to'g'ri ishni qilgan bo'ladi. Mana shu ma'noda, demak, biz yaxshi bir qoidani o'zimizga asos qilib olmog'imiz lozim. U ham bo'lsa yuqoridagi oyatdan kelib chiqadigan gapki, ruhning mohiyati, haqiqati, bilimi Allohning ishi. Inson bu narsa haqida juda oz narsani biladi, xolos. Ana endi bu savollarda kelgan tafsilotlarga o'tadigan bo'lsak, ba'zi bir odamlar tarafidan ruhi qo'lladi, ruhi madadkor bo'lsin degan gaplar qandoq bo'ladi. Vafot etib ketgan odamning ruhi, o'likning ruhi tirik yurgan kishiga madadkor bo'lishi mumkinmi? Uning og'irini yengil qilishi, mushkulini oson qilishi, qandaydir bir g'ayibdan yordam berish ma'nolari mumkinmi? Mana bu masalada, demak, mo'min musulmonlarning aqidasi shuki, o'tganlarning ruhi barhayot, tiriklarni qilayotganlaridan, ya'ni qilayotgan amallaridan xabardor bo'lishib turadi. O'zlarini tirik qolgan yaqinlari yaxshi ish qilsa, ibodat qilsa, Allohning shariatiga muvofiq ish qilsa, o'tganlarning ruhi shod bo'ladi. Va aksincha tiriklar yomon ish qilsalar, o'tgan yaqinlarini ruhlari nihoyatda og'ir bir ahvolda qolib, noqulay holatga tushadi. Bu haqida hadislar bor. Lekin ruhi qo'llashi, madadkor bo'lishi ma'nosida na oyatda, na hadisda dalil yoki hujjat yo'q. Ahli tasavvufdan ba'zilari o'tgan ulug' zotlar,
Allohning avliyolari ma'nosida shu madad ma'nosini bir oz ehtiyotkorlik bilan ishlatishgan. So'pilarda bu gap bir oz bor avliyolarning ruhi madadi to'g'risida, lekin hadis, tafsir va fiqh ulamolari so'pilarning bu gapini ham munozara qilib, bu ma'noda ehtiyot bo'lish kerak. Madadni faqat Alloh beradi, qo'llashni faqat Alloh qo'llaydi. Allohdan boshqa bo'lishi mumkin emas. U azizlarni, demak, ruhlari ma'nosida bo'ladigan bo'lsak, ulardan bir baraka yoki ma'naviy ibodatlarini foydasi bo'lishi ma'nosidagi tushunchalarni tushunishimiz kerak xolos, dedilar. Shuningdek, bir necha yil avval o'lib ketgan kishilarni shakli shamoyilini ko'rish, ular bilan gaplashish ma'nolari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu ko'proq xayolga oid narsalar. O'sha gazetalarda yoki boshqa bir jurnallarda chiqqan xabar, falonchi falon yil oldin o'tib ketgan odamni ko'rdi, gaplashdi deganlari ko'proq tushda bo'ladi va xayolda bo'ladi. Haqiqat emas. Agar haqiqat bo'lganda edi, u narsa hozir ilmiy ravishda isbot qilingan. Sababi nima? Qoidasi qanaqa? Har kim xohlasa ko'ra oladigan darajaga chiqishi mumkin edi. Bular faqat og'zaki gaplar, xayol, ko'rganligi da'vo qilinayotgan odamni o'zi gapirib bergan narsalar. Unga boshqa odamlarning guvohi yoki ilmiy bir asosda hujjat dalili hech qachon sabit bo'lmagan. Shuningdek, otasi masalan ruhi qiziga yordam berdi, u qildi, bu qildi degan ma'nolar ham ko'proq tushda ko'rilgan, xayoldan o'tgan narsalarni, demak, g'ayrioddiy bir narsa bo'ldi degan tushuncha bilan gapirilgan bo'ladi. Oldingi o'tib ketgan hodisalarni ko'rish ham shu. Hozirgacha mana tushning haqiqatini ilmiy ravishda isbot qilib berilgani yo'q, shuningdek, mana shu ruhning haqiqatini ham isbot qilib berilgani yo'q. Shuningdek, savollarni tafsilotida yana so'ralyaptiki, bir ruh ikki yoki undan ortiq jasadda yashashi mumkinmi? Yo'q. Mutlaqo mumkin emas. Bu bir ruh bir jasad vafot etgandan keyin chiqib ikkinchi bir jasadga o'tadi degan tushuncha hindukiylar, ya'ni Hindistondagi bor dinlarni, qadimgi dinlarni e'tiqodidan bo'lib, buni tanasuhul arvoh deyiladi. Ya'ni ruhlarni ko'chib yurishi. Ularni e'tiqodiga binoan bir odam o'lsa, uning ruhi boshqa bir narsaga o'tib qoladi, u o'lsa undan boshqaga o'tadi, shu bilan ruhining barhayotligi davom etar emish. Misol uchun, ba'zi bir qabilalarda o'zlarini muqaddas hayvonlari bo'ladi. O'lgan odamni ruhi o'sha hayvonga o'tib qoladi degan e'tiqodlarni qilishadi. Agar bundoq holatlar bo'ladigan bo'lsa, demak, o'sha qadimgi buzuq aqidalar, islomga mutlaqo yot bo'lgan, begona bo'lgan, islomda gunoh va kufr sanaladigan e'tiqodlar bo'ladi. Shuning uchun bir ruh bir necha jasadda bo'lishi mumkin degan gap islomda bor degan narsani xayolga ham keltirmasligimiz kerak. Mana shu, demak, ma'nolarni bilib ularga e'tiqod qilib yursak bo'ladi. Albatta, ruh, jon, nafs kabi narsalarda juda ko'p ma'lumotlar bor. Buni mutaxassislar o'rganib olishadi. Ko'pchilik uchun, radio tinglovchilar uchun mana shu ma'lumotni o'zi yetarli degan tushunchadamiz.